Yo, Free Fire'chilar, hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Mana shu ko'rib turgan akkauntinglarni gift konkursiga qo'yamiz hozir. Xo'p, akkauntni yutib olish shartlari juda ham oson, jigarlar. Hamma yutib olsa bo'ladi akkauntni. Akkauntni yutib olish uchun pastda chiqib turgan ikkita kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Ikkita kanalga obuna bo'lgandan keyin videoga like bosib, maksimalniy do'stlarga jo'natib videoni kommentariya yozamiz. Kommentariya kimniki like yig'masa, hop, shu akkauntni yutib oladi. Xudo xohlasa, yanagi hafta xuddi shu kuni akkaunti topshiriladi. Hop, jigarlar, iloji boricha ko'proq kommentariya yozamiz. Shunda akkauntni yutib olish juda ham oson bo'ladi sizlarga. Akkauntni ta'riflab o'tirish hojati yo'q, o'zi videoda ko'rib turibsizlar. 9 ta animatsiya, 12 ta evolyutsiyasi bor mana, jigarlar. Evolarni ham ko'rsaman, AKM 5 level, Skarel 5 level, Graza 2, Famas 2, XM8 4, qolganlarini уже ko'rib olsanglar bo'laveradi xotirjam. Jigarlar, akkaunt yutib olish uchun nima qilish kerak? Bosish kerak просто так. Akkaunt hammaniki bo'lishi mumkin. Просто так harakat qilinglar, omadinglarni sinab ko'ringlar. Давай, jigarlar.